İsrail Adesanya və Alex Pereira ortasındakı cəng yakun topdu və bu cəng braziliyalıqını 5-ci raunddakı nokaut ilə tükədi. Usetkanın aldığı iziga dəhşətli zərbələrini verdi. Və endilikdə MMA aləminin bunun reaksiyasını görüb çıxamız. Dostlar, videoya like basın, kanalımıza abunə olun, hazır intervyularını tərcümə qılmaqdaman. Video AdjinxBet kampaniyası hamkorligida tayyorlandı. Siz bu yerdə topuvi cənglər, maçlarda qalibingizni aniqlashingiz mümkün. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokod kodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Georgi Karaxanyan MMA'da 6-ta jang va Alex Pereira o'zining zarbalarini 5-chi raund yetkazmoqda. Mike Perry, bu juda ham zo'r kuch. Edson Barboza, hayratda smaylik. Steven Thompson, yo xudoyim. Belal Muhammad, wow, bu hammasi 5-chi raundda. Ivy Edwards, albatta vaqt o'zgaradi. Men bu haqda gapirgandim. Cody Garbrandt, mana bu jang. Alexander Rakic, tarix takrorlandi. Amanda Nunes, Braziliyada yana chempion paydo bo'ldi. Pereira, tabriklayman. Ben Askren, aqlni ozish mumkin. Pereirada aqlsiz kuch. Mike Jackson, bu jangni yomon to'xtatish bo'ldi. Max Holloway, Mujik bu sport. Hamza Chimayev, menga bu bola bilan jang qilishga bering. Uni 1-chi raund yo'q qilaman. Luke Rockhold, men qaytaman. Mike Diakesi, bu juda ham erta tugatish chempionlik jangi uchun. Darren Till, Pereira'dan tabriklayman. Izzy nomadi kelmadi, ammo u qaytadi. Genri Sehudo, Alex Pereira va Izzy'ga hurmatim bo'lsin. Vaqt tugamaguncha jang tugamaydi. Shu sababdan bu buyuk sport. Ularning 4-chi jangini sabrsizlik bilan kutmoqdaman. Marvin Vittori, Mayan Adesanya'ga qarshi jang, faqatgina ketdik. Brian Ortega, bro, bu qanday aqlsiz jang. Har daqiqadan lazzat oldim. Alex'ni tabriklayman. Yoel Romero, haqiqiy jang ko'rsatsang shunday bo'ladi.